Kızım vefat etti. U hali juda yosh, 19'da edi. Ölüm onun boshiga to'satdan keldi. Kızımning ölümü hammamizni ado qildi. Yig'layverib madorim tugadi. Yaqinlarim tinchlantiradigan dori berishadi. Qani o'sha dorilar meni tinchlantirsa. Kızımning ölümidan 5 gün avval bo'lgan voqea meni qattiq ranjitgan edi. Uni yo'lga sola olmay men ham, otasi ham juda qiynalib ketgan edik. U namoz o'qimas edi. Ro'mol o'ramas edi. Bu meni qattiq mahzun qilar edi. Nasihat qilsam e'tibor ham bermas, meni bir tiyinga olmas edi. Ko'chadan kechasi kirib kelar, qayerda yurganini na men, na otasi bilar edik. Xatoning ko'pi mendan o'tdi. Qizim haqidagi ko'p muammolarni otasiga aytmas edim. Tish tirnog'im bilan berkitar edim. Lekin qachongacha uzatib yuboray desam, so'rab keluvchi tuzukroq sovchi ham bo'lmadi. Balki erga teksa aqli kirib qolar, qolibga tushar deb o'ylardim. Qisqasi, o'sha kuni o'limidan 5 gün avval men bilan katta janjal qildi. Ona bo'lib nima qilib bergansiz? Yoki odamlar nima qilib berganlar? Namoz, namoz deysiz. Men sizga qari kampirmanmi namoz o'qiyman? Hech meni tinch qo'ymas ekansiz-da. O'zi sizlar bilan yashab o'tirganim katta gap. Kimga yoqadi 24 soat tergov? O'qishim bitsa ketaman. Sizlarga o'xshagan eskichalar bilan yashashdan to'ydim. Dedi qichqirib. Ovozingni pasaytir. Qo'shnilar eshitadi. Sharmanda qilma, dedim yolvorib. Lekin ovozini pasaytirish o'rniga qichqirib-qichqirib chiqib ketdi. O'sha doim kiyib yuradigani tor lasina, ich ko'rinib yotadigan koftada. Undan ko'ra o'lganing yaxshi. Seni orqangdan sharmanda bo'lganimdan ko'ra o'lganing yaxshi, deb baqirdim. Boshqa gapirmaslikka, indamaslikka qaror berdim. 5 gün gapirmadim. Juda-juda qattiq dilim og'rigan edi. Janjaldan 5 gün o'tib, qizim chiqib ketib qaytib kelmadi. Telefon qilsak o'chiq. Rossa qidirdik va nihoyat morgdan topdik. Qizimni zo'rg'a tanidim. Uni yuzini tanib bo'lmas edi. U avtohalokatga uchragan edi. Uyga olib keldik. Kelganlar bildirmaslikka harakat qilsalar da bilib turar edim. Hamma yoq sasib ketgan edi. Derazalarni ochib tashlaganmiz. Havo tozalovchilar sepiyapmiz. Qani o'sha sassiq badbo'y hid chiqib ketsa. Qizimni oxirat manziliga kuzatdik. U hayoti davomida qilgan yaxshi ishlarni saralayman. Qiyomatda shafoatga yoki jannatga ilinib qoladigan narsasi bormidi? Essiz, umri faqat o'yin kulgi bilan o'tdi. Bosh sajda ko'rmadi. O'ylaganim sari yurak bag'rim olov bo'lib yonadi. Nima olib ketdi? Ahvoli endi nima bo'ladi? Meni shu savollar qiynaydi. Bolamni benamoz ketganiga yig'layman. Mana o'lganiga 2 oy bo'ladi. Ba'zan tushlarimga kirib mendan ovqat so'raydi. Qorni ochligini aytib yig'laydi. O'zib to'zib ketgan, kiyimlari juldur-juldur ahvolda ko'raman. Uyg'onib ketib anchagacha o'zimga kela olmayman. Yig'lay berib, bolamga achinib to'kilib yotaveraman. Nima qilay, qo'limdan hech narsa kelmaydi. Ojizman. Koshki edi tirikligida meni gapimga kirsa edi. Koshki edi meni tinglasa edi. Oh, bolama. Senga yordam bera olmay ezilib ketdim. Tushlarimga kirganingda shag'amday erib bormoqdaman. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.